o'zbekistonimizda keksalar doim e'tiborda yigirma ikkinchi yilda o'g'limni qirq olti yoshda qabristonga qo'yib kelganman ijtimoiy qo'llab quvvatlash markazlari bo'lishi kerak ota ona o'z farzandi to'g'risida ariza bilan murojaat qilgan holat yo'q saxovat uylari juda ham yopiq bitta muassasa bo'lardiki hech kim kira olmasdi hech kim chiqa olmasdi ishlashadi umrbod ishlashadi o'sha nafaqaga chiqqan payti uyda o'tirishi bilan kasalliklar boshlanadi keksani xizmatiniqilib chiqib ketgandan keyin bu shu bilan qolmaydi uni ijtimoiy xodimlar ularni faoliyatini monitoring qilib boradi oxiri marta farzandlaringizni qachon ko'rdingiz bayramga tush sevmang qo'ying uni keragi ham yo'q assalomu alaykum yangi hayot ijtimoiy siyosiy talk show efirda o'zbekistonimizda keksalar doim e'tiborda bugun shu haqda gaplashamiz biz boshladik aholi tez ko'payib borayotgan nisbatan tez ko'payib borayotgan va son jihatdan tez o'sib borayotgan yurtimizda keksalarga munosib turmush tarzini yaratish va mana shu sharoitni chiroyli tarzda amalga oshirish juda ham dorzar masalalardan biri va bugungi kunda bu borada katta ishlar amalga oshirilyapti qolaversa birinchi navbatda keksalarni qo'llab quvvatlash ijtimoiy mexanizmini birinchi navbatda amalga oshirish kerak albatta juda judayam to'g'ri aytdingiz bugungi kunda keksalarga bo'layotgan e'tiborni o'zgacha bir ta'rif bilan o'zgacha g'urur bilan aytishimiz mumkin bo'ladi ularni turmush hayotlarini umuman kundalik hayotlarini yengillashtirish borasida va ularga qulayliklar yaratish borasida talaygina ishlarni amalga oshiryapmiz to'g'ri aytasiz va har bir xonadonda yoshi ulug' otaxonlar onaxonlar bor ekan ularni duolari orqali farzandlar farovon hayot kechirishyapti ko'ngillari xotirjam ulardan hayot tajribasini o'rganishyapti keling hozir bugungi dorilamon kunlarda baxtli hayot kechirayot yoshi ulug' onaxonimizni studiyamizga taklif qilamiz klara opa nazarova marhamat assalomu alaykum xush kelibsiz bitta farzandim bor ikkita o'g'il ikkita qiz o'n ikkita nevaram oho yaqinda chevarali bo'ldim hali juda yosh ko'rinasiz o'zingiz. 70 ga keldim bekor aytdingiz yoshingizni demakh 18 ga kirganingizga endi ellik ikki yil bo'libdi shunaqa deng xursandmiz rahmat yoshi ulug'larga keksala endi siz bilan gaplashish ozgina qiyinroq bo'lyapti bilasizmi so'zimni boshida yoshi ulug'lar keksalar deganda de ochig'ini aytaman uh, o'rganib qolganmiz bir to'qsonga bir yuzga yaqinlashgan onaxon otaxonlar bir hozir asoga tayanib mana bunaqa chiqishadi degan tasavvur bo'ladi lekin siz ko'z tegmasin novqiron yosh uh, ayolsiz ko'z tegmasin va sizga keksadek munosabat qilish ham manga ozgina noqulay bo bo'lyapti lekin to'g'ri tushunasiz berishim kerak bo'lgan savollarimiz bor bugungi kunda xalqimizda e, ajoyib gap borda keksalik gashtini surayapman deydi ya'ni qarilik gashtini surayapman degan gaplar bor bugun sizda aynan mana shu gasht qanday surilyapti gasht deganda de, sog'liq bo'lsin avvalo sog'liq salomatlik ekan mana shu bolalarimizni oldida yonida bolalarimiz yonimizda yayrab yashnab bolalarimiz o'zi bilan o'zi qiynalmasdan bir narsadan kam bo'lmasdan yashayapti allohga ming shukur o'zizchi o'ziz pensiya vaqtida kelyaptimi men воще zor zo'r javob bo'ldi men vashe zo'r endi bunday chiroyli yosh ko'rkam va quvnoq ko'rinishni o'ziga xos siri bo'lsa kerak biz bilan o'rtoqlashing asi yo'g'u lekin ishladik haqiqatdan ham bitta fabrikada bitta joyda ishlaganman bir u yigirma besh yil oho tikuvchilik fabrikasimi tikuvchilik fabrikasi toytepadagi hozirgi nuravshon yigirma besh yil ishladim ana shu уchеник shogird bo'lib kelib master ya'ni o'z ishini dahosi bo'lib tugatgan boshlig'igacha yetgan klara opa tumush o'rtog'ingiz bormilar o'tib ketdilar o'tib ketdilar a demak yoshligingizda yaxshilab e'zozlab qaraganlar chunki turmush o'rtog'i yaxshi bo'lsa ayollar doim yosh ko'rinadi deyishadi yoki aksincha shunaqa shunaqa ko'z tegmasin bugungi kunda qanday imtiyozlardan foydalanyapsiz biz bilamizki demak yurtimizda keksa insonlarni qo'llab quvvatlash ularni aynan mana shu muhitga moslashuvi uchun talaygina ishlar amalga oshirilyapti xususan mana oddiygina nafaqani oshishi ya'ni mana shu keksalik nafaqasi deymiz mana shu nafaqani vaqtida kelishi va birinchilar <laughs> qatorida qo'lga olinishi shu bilan birgalikda yanglishmasam agar yanishayotgan bo'lsam to'g'rilaysizlar manimcha sizlarga ya'ni yoshi keksa insonlarga hattoki yo'lkira ham bepul shulardan bemalol foydalanyapsizmi bugungi kunda ha albatta конечно endio'zz bor ekan manga yoqib qoldi endi albatta hammasi yaxshi imtiyozlar pensiyani olyapmiz xudoga shukur vaqtida o'z vaqtida berishyapti endi davrlar keldi oyligimizni ham vaqtida ololmaganlarimiz bo'ldi u davrlar o'tib ketdi yordam bo'lyapti yolg'iz onalar bor yotgan bolalari boru lekin qaramaydiganlar bor klara opa aynan sizni nutqingiz orqali biz bugungi kunda keksalarga yurtimiz tomonidan yaratilayotgan sharoitlardan qisman bahramand bo'ldik boxabar bo'ldik va hozir ijtimoiy qo'llab quvvatlash milliy agentligining ma'lumotlariga qaraganda bugungi kunda yangicha o'sha tizimda keksalarni qo'llab quvvatlashni to'rtta yo'nalishi bor ekan keling mutaxassisimizdan mana shu yo'nalish haqida ma'lumotga ega bo'lsak bahodir karimov assalomu alaykum shu to'rtta yo'nalish haqida bizga gapirib bersangiz marhamat albatta ijtimoiy himoya va yordam masalasi bu har doim ham e, dolzarb bo'lib kelgan o'sha e, so'nggi vaqtlarda shu e, keksalarimizga h aholini ehtiyojmand qatlamlariga nogironligi bo'lgan shaxslarga xizmat ko'rsatishni sifatini professional xizmat ko'rsatishni amalga oshirish maqsadida ko'plab o'rganishlar bo'lib mana ikki e, ming e, yigirma uchinchi yilni birinchi iyunda prezidentimizni o'sha sakson ikkinchi sonli farmonlari chiqdi bu aholini shu ehtiyojmond qatlamlarini har ha, tomonlama e, ijtimoiy <coughs> xizmatlar va e, yordam bilan qamrab olish masalasida bu bo'yicha juda ham ko'plar ko'plab topshiriqlar berildi xususan bu birinchi navbatda o'sha yolg'iz keksalar va yolg'iz yashovchi o'zgalar uh, parvarishiga muhtoj bo'lgan shaxslarga xizmat ko'rsatish borasida bu bunda bularga ko'rsatiladigan xizmatni o'sha mexanizmlarni alohida yana ko'rib chiqib turib buni tubdan takomillashtirish bo'yicha topshiriq berdi mezonlar bilan guruhlarga ajratish buni kim amalga oshiradi buni o'sha ijtimoiy markazlar xodimlari tomonidan ijtimoiy anaklanan... milliy agentligi tomonidan mana shu markaz xodimlari tomonidan aniqlanadi va ularni uh, guruhlarga ajratiladimi yoki aynan uh, bu agentlik tomonidan qandaydir bir restr tuzilgan holatda bu raqamlashtirish orqali boshqariladimi o'zbekiston respublikasi prezidenti huzuridagi ijtimoiy himoya milliy agentligi o'sha tashkil etilib buni uh, hududlardan 14 ta uh, hududiy boshqarmalari hamda har bir tuman shaharlarda inson ijtimoiy xizmatlar markazlari tashkil topdi mana shu inson ijtimoiy xizmatlar markazlari tomonidan o'sha aholini ehtiyojmand qatlamlariga barchasiga xizmat ko'rsatishlar belgilab berildi bunda juda katta vazifalar belgilandi o'sha inson markazlari tomonidan bugungi kunda qirq to'qqiz yo'nalishdagi xizmatlar belgilab berildi bular hozir aytganimizdek o'sha ijtimoiy professional mutaxassislar tomonidan asosiy birinchi navbatda o'sha agentlik tomonidan 'sha inson markazlarini faoliyatini yo'lga qo'yildi birinchi navbatda mm -hmm. ikkinchidan unga kerak bo'ladigan mutaxassislar tayyorlandi shuningdek o'sha shu xodimlarni tayyorlash maqsadida shu ijtimoiy xodimlari tayyorlash maqsadida agentlik huzurida markaz tashkil topdi o'sha markazda hozir onlayn offlayn tarzda barcha mutaxassislarni imkon qadar tezroq o'qish jarayonlari bilan tanishtirib ularga xizmat ko'rsatiladi inson ijtimoiy markazlar balki mahallalarda ham ijtimoiy xodimlar joriy qilingan hozir mana masalan uchtepa tumanida oltmishta mahalla bo'ladigan bo'lsa salkam o'ttizdan ortiq ya'ni bir biriga yaqin bo'lgan mahallalarga bitta ijtimoiy xodim xizmat ko'rsatadi va yuqorida ta, ekspertimiz ta'kidlagandek elektron tizim asosida albatta elektron tizim asosida buni bir oddiyroq xalqchilroq xalqqa tushuntirib berishimiz kerak chunki ko'p joyga hali bu yetib bormagan mana shu narsani ham aytishimiz kerakki elektron tarzda masalan sizga o'sha sihatgohga deylik yo'llanma kerakmi siz bevosita o'zingizni shaxsingizni tasdiqlovchi pasportingiz bilan murojaat qilsangiz sizni navbatga qo'yishib sizga yana o'zlari xabar berishib o'zlari xonadonga olib borib berib o'sha yo'llanmani yoki deylik e, nogironlik aravachasi bo'ladimi yoki boshqa bo'ladimi buni aytish kerak chunki hali tumanlarda deylik uh, respublikamizning chekka tumanlarida hali deyarli bu tizim yaxshi yo'lga <laughs> qo'yilmagan shuning uchun buni alohida ta'kidlash kerak biz avvallar bilan hozirgini solishtiradigan bo'lsak menimcha hozir aytilgandek faqat raqamlashtirish emas balki buni tizimlashtirish va uni muntazam ravishda doimiy uh, amalga oshirilayotganli ham juda yam quvonarli siz ham mana shu uh, bir xizmatlardan foydalanganmisiz xizmatlardan ko'p foydalanamiz u <laughs> tabiiy <laughs> lekin men bitta narsani aytmoqchiman bugungi kunda mana xudoga shukur bir yaxshi vatanda davlatda yashayapmizda keksalari e'zozlangan yurt vatan bu o'sha har qanday olqishga sazovor avvaling xor bo'lsa bo'lsin oxiring xor bo'lmasin yashang yes, demakki yelding yugurding ota sizga boqamanu o'yga tolaman yuzlar aro ajin sochlar aro oq sizga boqamanu o'yga tolaman qayg'uyu armonni bilmang hech mutloq bu shunday millat bizni millat shunday bir oqibatli millat bu men e, boshqa millatlarga hech qanaqangi bir yomonligim yo'q faqat endi baribir fikr gapirganda de, qiyoslaymizda meni bir qo'shnim yashadilar men bilan yonma yon yashadilar bir yigirma besh o'ttiz yil birga yashadik men bironta na opam deganini na biron bir mana bu o'g'lim yo qizim deganini ko'rmadim u kishi dunyodan o'tgandan keyin shunaqangi merosxo'rlar ko'paydi xuddi poylab turgandayda siz ko'ryapsizmi bu odamga haligi og'ir botadigan joylari borda afsus mana shunday bir e'zoz hurmat ko'rmasdan turib kelib turib shap ettirib uni haligi qolgan merosiga tashlanishlik bu bizda unday emas bizni millatda qariyalar e'zozida shuning uchun boya to'g'ri aytdingiz qarisi bor uyni parisi bor deb men yana bitta narsani aytaman uh, mana shu qariyalar kar uyi deymizku qariyalar <laughs> ijtimoiy <uyuyi, gülüyor> qo'llab quvvatlash markaziga aylantirildi bugungi kunda ijtimoiy qo'llab quvvatlash markazlari bo'lishi kerak nimaga chunki guruch kurmaksiz dedik bo'lmaydi dedik <laughs> ular qarovsiz qolgan otalar onalar yoshi o'tgan yordamga muhtoj bir mehrga muhtoj do'stlarimiz birodarlarimiz o'sha yerda bo'lishi kerak meni bir qo'shnim hozir o'sha yerda mana yotibdi uch yil to'rt yil bo'ldi insult bo'lib qoldida shu odam o'g'li e, keldi moskvada ekan o'g'li keldida doktorlar bu kishini bo'lmaydi de deyapti de dedi bo'lmaydi de deyapti degandan de keyin qarang biz u e, kishini shu yordam qilib gaplashib mahalla oqsoqollari bilan ham -ha. olib borib joylashtirdik ana endi hozir chopqilab yuribdi amaki ana <laughs> shu uchun men demoqchi bo'lganimki agarki davlating davlatingni rahbarlari xalqiga nisbatan mana shunday mehri bo'lsa mana shunday muhabbati bo'lsa hech kim yoshi ham keksasi ham xorlik azobini ko'rmaydi endi mavzu chiroyli bilasizmi end san'atkorlar hamma narsa yaxshi desangiz ham biz o'zimizni kasbimizdan kelib chiqib aytaylik bizni ham kasbimizda san'at sohasida u teatr bo'ladimi hamma sohada u qo'shiqchilikmi raqqosami rassommi keksalari bor osha e'tibordan nima bo'lmagan deymiz lekin bizani bitta tarafi mana unvon olgan paytidagi haligi davlatni nimalaridan foydalanishadi lekin bizda san'atkorlarda qanaqadir bir bir birini bunaqa qo'llashlar bor albatta Aa, yana o'sha eskilar desak kimgadir yoqmasligi mumkin rostdan ham o'sha tarbiya ko'rgan odamlar hozirgacha o'sha o'zidan kattalarni hurmat qiladi yoshlarimizda ham bor hozirgilarda ham bularni ham o'rgatish kerak masalan juda ko'p shukronaliklarni ko'rdik bir oilalarni ki endi qariya emas n bolalar haqida ham gapiraylik qariyalar ham shu bir qizni ko'rdim kızı ko'zimni oldida turadi to'qqiz yosh qizcha faqat buvisi sog'lom uyda ana shu ayolga anaqa qildim haligi achinish lekin haligi ayolga qanaqadir ayol sifatida nima qildim qizlari ikkinchi guruh nogironi ekan kuyovlari ham shunaqa ularni ikkita bolasi bor ekan bir qizlari shu qizcha yuzi hamma yoqlari chiroyli ozgina tildan qolgan oyog'i ishlamas ekan shol deydimi shunaqa endi ukasi zinadan yiqilib tushib bolnitsaga tushib qolgan ekan ona bolnitsaga ketgan bu qorako'lda bo'layotgan ishda keyin shu yerda birga kirdik esigizda biza tolib aka birga edik qorako'lda shunda nima u kirib o'tiribdida hamma kirib bordik endi shu siz aytgan tizimdan har xil birlik ikki uch to'rt nomerlari bor hamma nimani hozirgi ha sektor shu nimalarni kirdiku haligi qiz hech kimni ko'rmayapti oyi oyi deydi haligi bizni ham sezmayapti unga kolyяsска ham olib kelib qo'y hamma narsasi bor lekin o'sha buvi butun umrini xo'jayinlari o'tib ketgan ekan butun umrini mana shu to'rtta nogiron odamga bag'ishlab u ayolni ko'rsa shunaqa chiroyli aytadiki taqdir ekan ekanda mani farzandim shunaqa tug'ildi man nima qilishni bilmayman man tirik ekanman bular yo'lini topsin nimasini topsin o'shanda shukronalik demoqchimanki yonida keyingi xonadonga kirdik lekin farq borda lekin ana shu ayol shuncha kasalvandlar bilan invalidlar bilan yashab ham davlatimizga <laughs> rahmat albatta o'sha hamma narsa vaqtida borayotgani ayniqsa endi nogironlik shunaqa bo'lsa kerakda hamma narsa vaqtida o'sha pensiya puli yu yordam puli shunaqa yig'lab <laughs> rozilik nimalarini bildirib xuddi biz prezidentni nomidan kelgandek hammamizga prezidentga salom ayting bizga rahmat deb qo'ying deb hammamizni qo'limizni ushlab bizaga rahmat ay, va bugungi kunda o'sha otaxonlarimizni nuroniy onaxonlarimizni mazza qilib keksalik gashtini surish uchun ijtimoiy qo'llab quvvatlash markazida yaxshi sharoitlar yaratilgan farangiz opa siz aynan mana shu ijtimoiy qo'llab quvvatlash markazini rahbari sifatida yaratilayotgan sharoitlar haqida gapirib berishingizni istardik darhaqiqat bugungi kunga kelganda bizani maqomimiz yuridik nomimizni shu teşabusla, tashabbuslari bilan vazirlar mahkamasini qarorlari bilan Uh, bizani oldingi uh, eski nomimiz urush va mehnat faxriyar uchun respublika pansionati bo'ldi lekin hozirgi yangi maqomimiz uh, toshkent shahar ijtimoiy qo'llab quvvatlash markaziga aylandi bu markazimizda uh, hozirgi kunda bir yuz qirq besh nafar qariya istiqomat qilib kelmoqda ulardan oltmishtasi uh, pulik um, pullik ет uh, bo'limida yashashadi sakson uh, olti nafari esa um, to'liq davlat ta'minotiga olingan keksa faxriylar yashashadi u yerdagi faxriylarimizga hozirgi kunda ko'rsa oldingi bilan hozirgini taqqoslasak juda yam katta farq qiladi chunki juda yam katta o'zgarishlar bo'ldi ularga qarash taraf ularga ijtimoiy yordam taraflama tibbiy yo'nalish taraflama har taraflama ular markaz anaqada markazdan chetda qolib ketishmagan bugungi <coughs> kunga kelgan bugungi <coughs> bugungi kunga o'sha <coughs> qaror loyihalardan olib chiqqanmizda <coughs> bularniitioy ijtimoiy yordamiga muhtoj deb qaralmaydi chunki hech kimdan uyda yashayotgan qariyalardan hech kimdan kam emas <coughs> ular hozirgi kunda tibbiy to'liq tibbiy ijtimoiy tibbiyotga har olti oy tibbiy ko'rikdan o'tishadi bir yilda bir marta sanatoriyalarga borib dam olib kelishadi u yerda yashash sharoitida fizioterapiya keyin lfk massaj keyin shu besh mahal ovqati o'ziga mos ravishda misol uchun dieta parxez taomlari qilib dieta taomlari tayyorgar surunkali kasalla kasalligiga qarab shu qarabalohida ajratiladi keyin qaror uch yuz o'n oltinchi qaror loyihasi bilan bularni ishga olish ishga olish да bizada yashab turib ham ishlashadimi ishlashadi nima ish qilishadi endi keksalikda nima ish qilishadi keksalikda o'zini misol uchun bizaga yangi shtat ajratildi mehnat yu'riqchisi ulardan qo'l mehnatlari kelsa o'sha mehnat yu'rutchisi paypoq to'qib berishadi mehnat yurhis onalarimiz oldi to'qishardi to'g'rimi babushkalar ya'ni mehnat бабушкал orqali har xil to'garaklar tashkil qilingan shu to'garaklarga qatnashishadi misol uchun kosibchilik to'garagi bor qo'l mehnatlari to'garagi bor biser tikish to'garagi bor to'qish tikish to'garaklari bor o'sha hamma to'garaklarga jalb qilingan o'sha to'garak rahbarini o'zimizda yashab turgan to'liq davlatligi ta'minotiga qabul qilingan keksamiz o'sha yerga ishga olindilar tashqariga ham ishga kiradigan ikkita nima deydi ikkita yashovchimiz ham tashqariga mana yuzinchi internat maktabiga kosib kosbchilikka nol besh stavkasiga joylashtirildi keyin tadbirkorlarimiz yordami bilan konfet sexiga konfet o'rashga ishga joyadi keksalarni qadrlab ularni e'zozlab ularga e'tibor qaratayotgan bularga rahmat aytishimiz kerak birinchi navbatda chunki ba'zan shunday insonlar farzandi qilmagan mehrni farzandi qilmagan ishlarni bajarishyaptida shuning uchun sizlarga katta rahmat yana v shu o'rinda bitta statistikani aytib beray ustoz siz qo'shimcha qiling bizada o'zbekistonda amaliyotda birorta shunday ota ona o'z farzandi to'g'risida huquqni muhofaza etuvchi idoralarga ariza bilan murojaat qilgan holat yo'q to'g'ri qarang ota onani shunchalik farzandi haqida qayg'urib u mehribonlik uyiga olib borib tashlagan bo'lsada lekin tergovchilar borib yozib bering biz farzandingizni ma'muriy jinoiy javobgarlikka tortamiz deganda ham yo'q deydi mana buni ham bizni keksa va nuroniylarimizni qanchalik mehr oqibatli ekanligi bir namunasi to'g'ri xorijda esa bu narsani taqqoslab bo'lmaydi bizni mentalitet bilan o'sha ijtimoiy qo'llab quvvatlash markazi bugungi kunda yashab kelayotgan rustam aka zokirovni biz mamnuniyat bilan studiyamizga taklif qilamiz marhamat assalomu alaykum rustam aka assalomu xush kelibsiz studiyamizga dadamni ismi ham rustam aka shuning uchun menga boshqacha ko'rinyapsiz Men mana sentabr oyining oxirida yetmish beshga kiraman umrigiz ziyodi bo'lsin h o'zi asli otam mahallamiz yangi aruq mahalla usta shirin ko'chasidagi mana o'zimizni korxonamizda gapirish yaxshi gaplar bo'ldi Aha. mana bu da o'zimizni raisimiz farangiz kamilovna shu yerda o'tiribdilar man o'zimizni korxonamizna nima deyishim mumkin o'zimizni shifokorlik mehnatga mehnat qiladigan qizlarimizga mingdan ming rahmatu o'zimizni klubimiz bor kinokonserti zal bore qoyil teatr jamoasi bormi yoki san'atkorlik guruhlari bizga kelib konsertlar ko'rsatishadi har xil anaqa san'atkorlar kelib a albatta albatta aha o'zimizni statsionarimiz bor kutubxonamiz bor sadirina aynibuov shoirlarni hammasi kitoblari bor mana deyng o'zimizni hovlimizda hamma yoqda ekinlar meva ekinlar ko'p kim qaraydi unga ekinlarga o'zinglar ekib o'zinglar qaraysizlarmi ham qaraymiz qaraydigan odamlar ham bor bor rustam aka savol bermoqchi edim mana bog'dorchilik anaqasi ham nima deydi to'garagi ham bor bog'dorchili o'zligiga ajratilgan yerlar yerlari bor yaxshi bizda hozir aynan ijtimoiy qo'llab quvvatlash markazidan tayyorlangan haririmiz yulduz urazaliyeva tomonidan tayyorlangan ijtimoiy qo'llab quvvatlash markazidan lavha bor biz mana shu lavhaga hozir e'tiboringizni qaratamiz marhamat bilasiz uh, hozir ijtimoiy qo'llab quvvatlash markazlari deb nomlangan demak uh, muassasa oldinlari saxovat uylari deyilgan yani, kimdir uni saxovat uylari deydi kimdir uni qariyalar uyi deydi va bir narsani alohida qayd etish lozim mana ko'pchilik hozir uh, ekspertlarimiz ham aytishdi bu kabi demak uh, muassasalar aslida kamayishi kerak aslida bo'lmasligi kerak juda to'g'ri aslida ham o'sha ijtimoiy himoya agentligining asosiy maqsadlaridan bittasi shu bilasizmi mana bugungi kunda mehribonlik uylari batom o'zbekistonda yo'q va endilikda hozir o'zbekistonda bizda yettita shunaqangi ijtimoiy qo'llab quvvatlash markazlari bor endi aniqlik kiritadigan bo'lsak o'zi bu tizim mutlaqo hozir yangi tizim bo'ldi oldin bilasiz saxovat uylari juda ham yopiq bitta muassasa bo'lardiki hech kim kira olmasdi hech kim chiqa olmasdi va u yerdagi qariyalar faqat ma'lum bir doira bilan gaplashardi suhbatlashardi va shu bilan cheklanardi ana endilikda bu, bu bu tizimni mutlaqo takomillashtirib bita yangi tizim shunaqangi yaratildiki endilikda u yerda yashovchilar uchun shunaqangi ko'plab qulayliklar yaratildi, ki, koplap, yaratildi. Bula nima, a, bular nima bular albatta o'sha ijtimoiy xizmatlar deymiz shu bilan birgalikda reabilitatsiya xizmatlari ham bor sog'lomlashtirish xizmatlari ham bor va o'sha yuqorida ijtimoiy qo'llab quvvatlash markazi xodimi aytganidek bizda u yerda ya'ni hattoki mehnat ustaxonalari ham bor nima maqsadda tashkil qilingan aslida bilasiz qariyalarimizga ko'plab o'sha muloqot kerak ularni ularga mehr ko'rsatishimiz kerak ularni nima bilandir faol qilishimiz kerak ya'ni nima bilandir band qilish kerak ana shu uh, mehnat ustaxonalari bugungi kunda ularning faolligini oshirish va nafaqat faolligini oshirish balki o'zlari tayyorlagan mahsulotlar orqali qo'shimcha daromad olish im, uh, sharoit imkoniyatlar yaratilgan va shu bilan birgalikda bilasiz u uh, yerda deylik mehnatga layoqatli oldin deylik o'sha uh, yoshlik davrida o'qituvchilik qilgan yoki bo'lmasam qaysidir ta'lim muassasasida o'qituvchilik qilgan ana endilikda garchi o'sha pensiya yoshida bo'lsada yanada yana qo'shimcha o'sha dars berish imkoniyati bor demak bu kabi yosh o'sha muassasada yashovchi vasiylarimiz uchun shunaqangi sharoit yaratildiki ertalab ishga ketib yana qaytib keladi oldin bunaqangi imkoniyatlar bo'lmagan tushunarli lekin bilasizmi hozir bir gapingizga man ozgina e'tiroz bildirmoqchiman qaysigi ya'ni bizda mana shunday ijtimoiy qo'llab quvvatlash markazlari o'zi aslida bo'lishi kerak emas dedingiz lekin bir gapingizda uni transformatsiya ya'ni o'zgartirish ham ketyapti deb masalan buni keling mana bunaqa meni fikrimcha masalan bolani yosh bolani bog'chaga borasiz ishlaringizni yumushingizni qilasiz kechqurun bog'chadan olib kelasiz ya'ni ijtimoiy markaz ham ota onalar uchun mana shu tarzda ishlasa masalan hamma uchun emas aynan muhtojlar uchun nima uchun deydigan bo'lsak masalan ular o'zlarini teng pullarni ko'ryaptilar vaqtlarini unumli o'tkazyaptilar to'g'i qandaydir ma'noda jamiyatga o'zlarini berayotgan hissalarini davom ettiryaptilar va eng muhimi hayotda maqsad bor bilasizmi man shifokorman ko'pchilik bemorlar masalan ishlashadi umrbod ishlashadi yetmish saksongacha ishlaydida o'sha nafaqaga chiqqan paytia uyda o'tirishi bilan kasalliklar boshlanadi ya'ni o'sha yuqorida aytganimdek saxovat uylarini yo'q bo'lishiga demak biz tarafdor edik lekin ahamiyat bergan bo'lsangiz ijtimoiy qo'llab quvvatlash markazlari deyilyapti mm -hmm. ya'ni uning faoliyati transformatsiya qilindi deyamiz bu degani faqatgina batamom yo'q bo'lsin emas balki uni faoliyati shunaqangi transformatsiya qilinsinki endilikda ular reabilitatsiyani albatta ya'ni ularni sog'lomlashtirish ularni qayta hayotga tiklash vazifasini bajarsin deyamiz va shu bilan birgalikda hozir mana aytdingiz o'zingiz bugungi kunda bilasizmi ma, mana shu xizmatlarni qatorida kunduzgi qatnov lar ham bor ya'ni aha, siz aytgandek xuddi keksalarni bog'chasiga o'xshaydi ya'ni ertalab deylik ota onasini qarashga vaqti yo'q o'zi ishlaydi yo' ema odam yo'q qoldirishga masalan shunday bo'ladiku er xotin ishlaydi bolalar kichkina lekin ota onasidaa albatta e, ol ya' eab ertalab olib kelib kechqurun olib ketish imkoniyati bor bugungi kunda o'sha farz shu kabi deylik farzandlarimiz uchun va shu bilan birgalikda mana mana shu ijtimoiy qo'llab quvvatlash markazlarini xizmatlariga ehtiyoji uh, bo'lgan zaruriyati bo'lgan fuqarolarimiz ham bor keksialarimiz bor ular uyda o'zgalar parvarishga muhtoj uydan chiqa olmaydi bu kabi uh, fuqarolarga ham bugungi kunda mobil qatnov uh, xizmatlari yo'lga qo'yilgan mana shularni hisobga olgan holda ishchi guruh tashkillashtirilib ya'ni unda bo'lishi mumkin terapevt unda bo'lishi mumkin psixolog balki bilasiz bir xil keksalarimizda depressiya holatlari ham mavjud bo'ladi ya'ni o'sha uh, yettita mutaxassislarimiz bor qaysi birining roli katta bo'lsa ulardan shakllantirilib guruh borib uyida xizmat ko'rsatib keladi lekin boshqa viloyatlarimizda ham ijtimoiy xizmatlarimiz bor ya'ni har bitta keksada bizada ijtimoiy xodimning assistenti biriktiriladi va mana shu assistent keksaning yoki o'zgalar parvarishga muhtoj shaxsning ehtiyojlaridan kelib chiqib demak haftasiga uch kun to'rt kun kerak bo'lsa doimiy ravishda har kuni borishi mumkin bo'ladi ya'ni borib xizmat xizmatini qiladi individual yondashiladi Aha. uning ehtiyojidan uning demak funksional harakatlanishidan kelib chiqadi aynan mana shu mavzu haqida gapirmoqchi edim ya'ni ijtimoiy qo'llab quvvatlash maqsadida keksalarga pullik xizmat ko'rsatish albatta o'sha reestrga kiritilmagan keksalarga bugungi kunda assistentlar tomonidan pullik xizmat ko'rsatilyapti va bizda mana shunday xodim borlar assalomu alaykum gulnora opa studiyamizda xush ko'rdik sizni bugungi kunda siz assistent sifatida keksalarni ijtimoiy işte o'sha ijtimoiy qo'llab quvvat ularga yordam xizmat ko'rsatyapsiz o'zingizni faoliyatingiz haqida gapirib berishingizni istardik marhamat yakka yolg'izlarga Nogironlik xizmat ko'rsatib kelayapman qaysi tumandasiz olmazor tumani olmazor tumanida. qachondan beri 21 bir kelganman bu ishga aha 21 yoshingizdan beri mana shu sohada faoliyat olib boryapsiz t krsat bugungi kunda qoyil bugungi kunda o'zgarishlar katta masalan siz tokens xodim sifatida faoliyat olib boryapsiz bugungi kundagi faoliyatingiz haqida gapirib bering juda yaxshi hozirgi faoliyat har oy mana hozir moddiy yordam olishyapti olti yuz qirq sakkiz mingdan ishchi guruhlar hozir uy uy yurishib baholash anaqasi bo'lyapti ko'rib so'rab mahalla raislari tibbiyot birlashmasi ijtimoiy xodim bizadan hal inson ijtimoiy xizmatlar to'rtta ishchi guruhlar kirib uyma uyga kirib so'rab ko'rib haligi onaxonni otaxonni anaqalarni baholab yozib keyin o'sharga qarab biza mana xizmat ko'rsatyapmiz youlug bo'lsa yoolug'larga cho'miltirib qarab ovqatirni yedirib o'zi harakatlana olmayotgan joydan qo'zg'alolmayotgan keksalar bora man hozir sakkiztaga qarayman har keling hozir bir savol bermoqchiman mana nima sabab bo'lgan nima turtki bo'lgan mana har xil holat bo'ladida bir xil holatlarda mana o'zim guvohi bo'lganman ya'ni uyida otasi yo onasi insult kasalligidan keyin parvarish qilgan lekin u o'tib qolgandan keyin mana shu parvarish ya'ni bemorlarga bo'lgan muhabbat ularni oyoqqa turg'izishga bo'lgan ishonch mana shu kasbga tortadi lekin siz yigirma bir yoshingizda kelishingizga nima sabab bo'ldi man sakkizincda niyat qilganmanda oyimga aytganman oyi magazinchiga doktor bo'laman deganman allohga h magazinchi ham bo'ldim oyoq kiyimda ishladim an kadishevada женский оде keyin turmushga chiqdim xo'jayinim aytdilarki oyimga qaraysan endi o'tirasan de keyin qaynonam aytdilarki gulnoraxon man o'tiribman siz o'tiribsiz ishlash kerak dedla voyo ishlayman dedim keyin buo ish chiqdi ijtimoiy xodim shifokorlik buya ekan qariyalarga xizmat ko'rsatar ekanman onaxon aytadilar gulnora yur ana u yerda yaxshi shifokor bor deyilar yuring onaxoni olib boraman baraka topsin shifokorlar shundoq qarab eytib nimaqa qilishadida voy pochkaar yaxshi ekan faqat yuragi sag'al mana bu dorini iching yaxshi bo'lib qolasiz a onaxon xursandlar uylariga olib kelib duolar qiladilar tushunarli hozir man bir savol bermoqchi edim n uzr so'rayman e, endi biz faqatgina yaxshi taraf emas yomon tarafini ham o'ylab ko'rishimiz kerakda mana ko'p holatlarda ijtimoiy tarmoqlarda bizni davlatimiz emas ijtimoiy tarmoqlarda sidelka deymiz ya'ni qarovchilar tomonidan qariyalarni kaltaklanishi yo boshqa boshqa turli xil ta'ziqlarda bo'lishi kuzatilgan edi masalan biz aytyapmiz ijtimoiy yordamga keladigan o'sha insonlarni assistentlarni aytadigan bo'lsak bularni xizmat sifati tekshirish kuzatish va uni doimiy ravishda monitoring qilib borish baholash degan xizmat yo'lga qo'yilganmi keksani xonadoniga borganda keksani xizmatini qilib chiqib ketgandan keyin bu shu bilan qolmaydi uni mahallada ijtimoiy xodimlar bor har bir mahallada ijtimoiy xodimlar ularni faoliyatini monitoring qilib boradi inson markazi katta yoshdag bilan ishlash ularni har uch oyda har olti oyda bor monitoring qilib turishadi bu bilan ularni xizmatlari doim nazoratga olinadi bundan tashqari bularga oylik ish haqi to'lanishida hozir kipay tizimi yo'lga qo'yilgan har bitta keksa ularga baho qo'yadi qanaqa xizmat ko'rsatyapti masalan keksani bahosi orqali ham biz ko'rishimiz mumkin ular ko'rib o'rganib aytadi bir muammosi bo'lsa bu hozir raqamlashtirilyapti o'sha telefon orqali baho qo'yish imkoniyatlari yaratilyapti jarayon ketyapti shunaqa bu narsalar nimada qolmagan har doim nazoratda juda yaxshi aynan baholash tizimi yo'lga qo'yilganligi bu haqiqatdan ham shaffoflikni ta'minlaydi nazarimda albatta turib yana bir narsani aytmoqchi edim bugungi ko'rsatuvimizda nafaqat ijtimoiy himoya markazlari faoliyati umuman olib qaraganda mahalla institutini ham keksalarimiz va nuroniylarimizga ko'rsatayotgan e, ahamiyatini o'rnini aytib o'tishimiz kerak chunki bugun mahallalarda masalan uchtepa tumanida oltmishta mahalla bo'ladigan bo'lsa ha? har bir mahallada ana shu har bir xonadondagi keksa bilan individual ishlash yo'lga qo'yilgan bu borada mahalla uyushmalari tomonidan kerakli deylik o'sha huquqiy asoslar yaratilganda albatta juda ham to'g'ri aytingiz man rustam aka sizga murojaat qilmoqchi edim mana bugungi kunda siz ijtimoiy himoya markazlarida markazida ham yashaysiz ham faoliyat ko'rsatasiz umuman o'zingizni kasbingiz qanday kasb bo'lgan oilangiz bormi bugungi kunda uzr aytgansgiz mani ikkita qizim bor hozircha endi ular o'z o'zi bilan ovora o'z nevarali bo'lib bola chaqali bo'lib hali Men endi mana shu yoshga yetmish beshga kelib endi nima desam bo'ladi agar avvalo xalqimizga davlatimizga muhtaram prezidentga ming mingdan ming rahmat aytishga berasiz oxirgi marta qachon ko'rdingiz <laughs> nabaralarni bir <laughs> ikki <laughs> hafta bo'ldi o'zla o'zlari kelishadimi rustam aka yo siz o'zingiz borai o' boraman o'ziga ham kelishadi aha ochiq kunlari kelib ko'rib ketishadi dola yaxshimisiz deb umr yo'ldoshingiz o'tib ketganlar yo'q hayotla biza saksoninchi yilda ajrashganmiz ha undan keyin turmush qurmadingizmi boshqa yo muhabbatingizni uchratmadingizmi yo'q uchratmadim qarang qanaqa qarigan paytingda kuch quvvat keladi man shu yerda o'tirgim kelyaptida bemalol deb gaplashib turaman gaplashib turasiz umuman farzandlaringizdan xafa emas ekansiz bilinib turibdi qizlaringizdan o'g'lingiz yo'q a demak o'g'il farzand ko'rmagansiz ikkita qiz ko'rgansiz yigirma ikkinchi yilda o'g'limni qirq olti yoshda chorsuv qabristoniga qo'yib kelganman to'qson ikkinchi yilda 18 sakkiz ichida ota onamni berganman minvar qabristonda yetmish ikkinchi yilda oyim dadamni qirq kundab qo'yib kelganman o'zim lag'atdan o'tqizib bilasizmi hurmatli ekspertlar hurmatli tomoshabinlar mana shifokor sifatida bir narsaga e'tibor berdimda bugungi kunda dilida armoni bo'lgan yoki orzu umidlari siz aytayotgan ushalmagan insonlarni qalbidagi uh, bo'shliqni to'ldirayotgan aynan mana shu ijtimoiy xizmatlar uh, markazi ya'ni mana shu agentlik hisoblanyaptida albatta bu nima uchun sababi hozir rustam aka bilan gaplashganda bir narsaga e'tibor berdim ularni xotiralari bugungi kundagi u yerga bordik mana buni qurdik mehmonga bordik teatr qildik yoki konsertga tushdik yo palonchi artist keldi degan narsa bilan demak xotira ya'ni insonda maqsad insonni hayotini chiroyli ya'ni bu nimani taqozo qilyapti bugungi kunda aynan mana shunday markazlarni bo'lishi albatta bu zamon taqozo qilayotgan holat ekan albatta ularni faoliyatini rivojlantirish shakllantirishda esa shubhasiz bu nafaqat davlatni vazifa balki xususiy sherikchilikni ham albatta bu yerga jalb qilishimiz kerakligini angladim nima uchun deydigan bo'lsak albatta sababi e, bizda bolalarni begonasi bo'lmagandek shubhasiz fuqarolarimizni ota onalarni ham begonasi bo'lmas ekan ya'ni bilasizmi mana shu o'zi aslida transformatsiya qilish maqsadi ham shu edi bularga ya'ni hozir bugungi kunda mana yangi tizim o'tilgandan keyin ularni eshigi ge ochilgandan keyin o'sha mahalladagi qariyalar nuroniylar keladi markazga bu esa bevosita o'sha yerda yashovchilar uchun yangi tanishuv yangi chehra yangi muloqot yangi taqdirlar yangi uchrashuvlarda albatta o'zim mana shaxsan o'sha qashqadaryoda bo'lganda o'zim bordim ana o'sha yerda otaxonlar bir bilan shaxmat o'ynagan bir biri bilan bahslashgan taqdirini aytib bergan ya'ni bu shunaqangi bitta maydon bo'ldiki tashqaridan kelgan odam bilan o'sha yerdagi ichkaridagi odamlar bir birini muloqotini mehrini ham oshirishdi mm -hmm. o'zi parvarishlay olmagani hisobidan va o'rniga sog'lomlashtirish xizmatlari zarurati hisobidan tashlab ketgan ana endi bugungi kunda mana shu xizmatlar xizmatlarkungi qatnov xizmatlari joriy qilingandan keyin ko'pchiligi bugun qaytarib oldi va ertalab ishga qaytayotganda tashlab kechqurunlari olib ketyapti albatta va bu bilasizmi keksalarimiz o'zini farzandlarini yonida bo'lgandakeyin ularning kayfiyati ham yuqori uzoq muddat yashashi ham kafolatlangan va umuman olganda kayfiyatlari yaxshi rahmat rahmat yurtdoshimiz ham borlar ular ularni biz studiyamizga taklif etish orqali ijtimoiy qo'llab quvvatlash markazi ularga qanday yordam berishi mumkinligini bilmoqchimiz kelinglar <laughs> hozir <laughs> adaxon hasanovni taklif qilamiz adaxon aka marhamat hurmat bilan chaqirgan ekansizlar mana keldim shunday ulug' joylarga xursandman adaxon aka <coughs> uh, ming bor uzr bu so'zlarni sizni chaqirayotganimda aytish menga og'ir tuyuldi bugungi kunda ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan keksalarimizdan birisiz to'g'rimi ya'ni farzandlaringiz o'zlarini oilasi ishi bilan mashhur bo'lib sizga e'tibori kamaygan bugungi kunda shu sababdan ham siz uh, haqiqatdan ham ijtimoiy qo'llab quvvatlash markazlariga murojaat qilishga majbur bo'lyapsiz marhamat rahmat rahmat man dunyo kezuvchi sayyohman shu vatan uchun xalqim uchun barkamol avlod uchun deb xizmatlar qilib o'zbekiston bayrog'ini boshimi uzirib baland ko'tarib yevropa davlatlarga velosipedlarda borib kelgan sayyohman yetti oylab olti oylab ikki marta sayohatlarda bo'ldim shu o'zbek degan nomini ulug'ladim oilam mana shu o'zbekistonni barcha yigit qizlari hammasi mani farzandlarim sizlar oilamsizlar allohga shukur mana shu gapni ochig'i shu yurtni soddiq farzandiman ko'p joylarda sayohatlar qilib lekin bizni o'zbekiston teng keladigan mamlakatni ko'rmadim hech Siz bor gapni ayting hozir uyinizda kim bor farzandlar yo'q hammasi yo, tashlab yo, <laughs> ketgan hozir kampirim bilan o'zimiz turamiz ha er xotin so. birga şey yashaysizlar o'zingizni uyingiz ayolim biroz o'zimdan ancha yuqoriroq nima yoshlari prezidentimizni qator farmonlari bor masalan shu nima deyaptilar nuroniylarimiz dedilar nafaqaga chiqqandan keyin uyda o'tirib qolmasin shuning uchun nuroniylarimiz faol nuroniylarimizni shularga biriktirib beryaptilarki o'sha oilaga ham qarab qo'yinglar o'sha oiladagi farzandni ham olib chiqinglar ertaga bu farzand bizani masalan o'sha uchinchi renessans quruvchi bo'lib yetishishi mumkin toshkent shahar nuroniy jamg'armasi tomonidan tashkil qilingan bu nimada o'n ikkita tuman hammasi galma galdan olib chiqib kelishdi shu yerda gapirib o'tishim kerak prezidentimizni farmonlariga asosan prezidentimiz farmonlariga asosan nuroniylarga ikkita juda katta zamonaviy avtobus ajratilgan juda zamonaviy ellikta odam sig'adi ichiga uni ko'rsangiz havassiz keladi ichida yursangiz xuddi anavi nima deydi lyuk dey hamma sharoitlar yaratildi <laughs> <laughs> hozir yaxshi yashayapsiz lekin farzandlaringiz sizdan ayroq yashayapti hozirgi kunda aytib o'tirgandek siz va sizni umr yo'ldoshingiz onaxon uydalar to'g'rimi va va oilada asosiy oilani tebratuvchisi o'ziz bo'lib qolyapsiz va shu bilan birgalikda o'sha uydagi umr yo'ldoshingizni ham salomatligiga qarash ham o'zinizni zimmangizda to'g'rimi bugungi kunda hozir masalan bularga adaxon aka qanday bir yordam qo'lini cho'za olamiz endi balki hammani oldida muammolarni aytishga albatta kelayotgan bo'lishlari mumkin lekin agar umumiy hamma kekslarni aytadigan bo'lsak har bitta mahallada işte, ijtimoiy xodimlarimiz bor ya'ni ular xatlov uh, natijasida har bitta uyga kirib muammoni o'rganadi lekin shu uh, bilan birgalikda inson markazlari bor bizlarda inson markazlariga murojaat qilishlari mumkin bo'ladi borib agar shunda ham yo'q man bor olmayman desalar o'n bir qirq telefon 11 40. 11 40. raqami bor qisqa raqami ana shu orqali murojaatlarni qoldirsalar bo'ladi o'n bir qirqana otaxonimizni muammosi bor deb mana hozir taklif qildinglar mm -hmm. ayni vaqtda bizada studiyamizda inson markazlaridan mas'ul xodimimiz bor mana shu ko'rsatuv davomida agar aytishlarini istamasalar biz hozir o'zlarini birga yuzlashtiramiz yuzlashtiramizda nima muammolari bo'lsa inson markazi xodimi hozir o'rganadilar zarur bo'lsa uh, keys ochiladi va albatta uh, ijtimoiy xodim biriktirilib bularni muammolarini o'rganib nima yordam kerak bo'lsa ijtimoiy yordam kerak bo'lsa mana shuni amalga oshirishimiz mumkin -amal bo'ladi o'ylaymizki rahmat sizga adaxon aka siz bu yerga kelishingiz nima deydi qaysidir ma'noda xayr bor chunki mana mas'ul xodimlar sizga yordam berishga shay turishibdi adaxon aka oxirgi marta farzandlaringizni qachon ko'rdingiz yaramga tuz sepmang qo'ying uni keragi ham yo'q lekin man hayotdan juda nima desa bo'ladi hech kimga ishonmay qolganman bir olloh taologa endi buo yetmish besh yoshga kirib buyog'i endi lekin inshaalloh men man bardam baquvatman hali ham ko'z tegmasinn odamman man insonni nimalarga qodir ekanligini shuni ko'rsatdim man isbot qildim velosipedlarda yurib yo'llarda har qanday xavf ana ana bosimga tushdi lekin orqaga chekinmadim prezidentimiz tomonidan olib borilayotgan oqilona siyosat natijasida bugungi kunda biz aa, yangi o'zbekiston qurilish davrida yashayapmiz xudo xohlasa uchinchi renessansni ham ko'rish nasib etadi va shu bilan birgalikda mana Uh, bugungi ko'rsatuvimizning uh, mavzusi shu uh, nuroniylarimiz nuroniylarimizga bo'lgan e'tibor va uh, shu yo'nalishda o'zbekiston prezidenti huzuridagi uh, ijtimoiy himoya milliy agentligining va uning joylardagi uh, tuzilmalarning faoliyati to'g'risida gapirib o'tildi man uh, bir harbiy pensioner sifatida shuni aytmoqchiman ushbu agentlikning tuzilishi faxriylarimizga nuroniylarimizga bo'lgan munosabatni yangi bir cho'qqiga olib chiqdi va ə, bu cho'qqi shunaqa cho'qqiki bu bugungi dunyoda jahon standartlariga javob beradigan cho'qqi va shu bilan birgalikda biz e, doimo o'zimizni e, yutuqlarimiz bilan xursand e, bo'lib qolishimiz emas yutuqlarimiz bilan doimo o'zimizni kamchiliklarimizga ham e'tibor berishimiz kerak keksalarga munosib turmush sharoitini yaratish avvalambor ularni jamiyatda kerakli shaxs bo'lib o'zlarini his qilishlariga yordam beradi qolaversa ularni davlatimiz tomonidan qo'llab quvvatlanishi oilasi va farzandlariga moddiy jihatdan ko'mak beradi yoshi ulug' insonlar betakror qadriyatlar va madaniy merosni asrab yurgan xazina kabidir shubhasiz mana shu xazinani yaş, ya'ni yoshi ulug'larni qadrlash ularni avaylash asrash va munosib turmush sharoitlarini yaratib berish shubhasiz bu barchamizni xususan yoshlarni farzandlarni to'g'ridan to'g'ri burchidir bugun haqiqatdan yana bir bora amin bo'ldimki bu yurtda qilinayotgan har bir ish inson qadri uchun amalga oshirilayotgan ekan albatta bu yurtda hech kim qadrsiz bo'lmaydi va ulug'lar yoshi ulug'lar shubhasiz bizni ardog'imizda bo'ladi doim e'zozda bo'ladi hech kim e'tibordan chetda emas sevimli telekanalda zamon informatsion dasturi e'tiboringizga havola etiladi salomat bo'ling xayr